Ötken 5 yıllık prezidentlik devri. Şevket Miromanoviç'in 5 yıllık prezidentlik devri. Şu devirde kanaka özgârişler oldu. Bizi umidlerimiz kanakaydı. Nimesi royapke çıktı, nimesi royapke çıkmadı. Şu hakkında gaplaşıyorduk. Kim birinci başlaydı? Abdullah Kerim, o siz bulunsan başlayın. Şimdi Şavkat Mirziyoyev, benimce bir törtte icabı iş kıldım. Birinci şey, cesedi yaptım. Hazır Umurbat Kamakkal Makirli cesedi var. Siyasi mahpusları da çıkardım. İlkin kendisine emel başardım. Başka koşu memleketlerine alakalıydı, yakışılıydım. Peki şimdi karamazsın, Özbekistan'da siyasi tüzümü, o da kalak siyasi tüzüm. Bu siyasi tüzümde siyasi erkinlik yok, iktisadi erkinlik yok, erkin demokrasi seyirler yok. Özbekistan'da korrupsiyonuyla başkanı yaptı. Korrupsiyonuyla başkanı cemiyette hiç kendi rivajlarını taraklıyordu. Bu miydi? Özbekistan 4 yöneltmesi cerliydi. Bu benim fikrim. Birinci, o sen manevi cerlik. Yani Özbekistan'da maneviyat yok. Çünkü karısıyla başkaları cemiyette kanaka maneviyat buluşmuştu. Bu yazıcılar, şoyerler, başkaları etkilemezse hemen yalgan bulup çıkıyordu. Propaganda. İkincisi taşkarız. Taşkarız 36-17 milyar kopiydi. En çok karız Asya Tarakkat Bankı'dan 10 milyar akıt oldu. İkinci Cihan Bankı 5-13 milyar akıt oldu. Bu nasıl evler ilan kımıydı? Üçüncü Avrupa Rivojlanish Taraqqiyot Banki 2.7 milyar akıt oldu. Şu üçüncüsünü koşsayız 18 milyar çıkardı. 8 milyar akıt oldu Kıtay'dan. Lekin bu 2 yıl aldığı malumat. Azı 2 yıldan ki yine kanca oldu? Yine ekmeyi lekin onu 8 milyar da azı 3 milyar da kamitir koşatı yaptı. Rupaylar o şey Cihan Bankı'nın 4-14 milyar diyen 3-17 milyar da kamitir koşatı yaptı. Yani Özbekistan'da bazı statistik malumatları umumiyen şahane bulunduk aldı. Çünkü Oybek Tursun'un 15 milyar akıt orada pulda umar gelmeydi. Otabek Umarıp, Oybek Tursun'un. Kamada 20'te firma taşıdı. Bunlar hem 15 milyardan kamı umar gelmesi gerek. Yani Gülnara Karim'de 27 yıl İslam Karim'de durdu. 15 milyar umar geldi. Bunlar 5 yıl için umar geldi. Bu dediğin söz, bugün Özbekistan'da korrupsiyaya karşı kurası yaptı. Tümen derecesinde, velayet derecesinde. Lakin âli derecede kreşiş yok. Mesela ben şunları söyledim akıllıydım. Yani Proller fabrikası yaratıldı. Şevket Mirziyoyev. Şimdi Abdücelil. Abdücelil. Birinciden. Umumi karz. Kaçı Özbekistan'ın umumi karzı? 36-17 milyar. Hazırca bizim malum bu geldi. Ha. Şimdi Otabek Umarov 15 milyar Umar'da diyapsız. Delilleriniz var mı? Oybek Tursunov. Oybek Tursunov bizim. Ha. Oybek Tursunov demek 15 milyar Umar. En kamida. Fakat Kapital Bank boyunca. Bunlar bir klasteri var, üç kartı var. Yine biz bilmeyen bir üstü var. Sizde delilleriniz var mı? Şunu ispatlaydıgan. Ispatlaydıgan anık tınık. Falançı gapırdı, pistançı gapırdı demez. Hakiki, hakkani manbeler. Kaysa manbelerden aldınız siz bunu? Manbeler, asosan Christian Laslett, işte Britanyalik korrupsiyaya karşı kuruşaydı, işte Şatlandiya şiddetini makladı. Uşanın malumatları asosu da azadlık ilan kıldı. Azadlığı da küyüleri doğrusu da hani Şavvasoy boyu işte 1 milyar o pandemiye karşı kuruşmuştu. 8 milyar. Şimdi Sardoba su ambarının operilişi. Şimdi Kapital Bank bu işe ben o zaman banktan mesela kırdım. Üstav kapitali 313 trilyon sonuna aşkına. Şimdi 1 dolar 10 bin deseyiz. Demek 10 trilyon son 1 milyar akı dolar bu. 313 bu 30 milyar. Uşanın yarımı 50 faizi Oybek Tursun'un tıktı arayı.
Şu 15 binlik tur geliyordu. Ya yani Atilla kirip, onu reisi bırakayım, başka yanımlar, o şeyler adımı kısavladım. Şuna kanka ne? Ya o böyle video kıyım ben. Şuna kanka ne? Yani bu, bunun için Capital Bank'ta reisi var. Familiyesi, o şeyin bari cümlelisi soruş gerek. Dedi bana, mesela, şimdi diye malumatlar bu ülkede. Men mana Gulnora Karimovani Shvetsiya Teliasonera firmasi bilan korrupsion holatlari bo'yicha tergov haligi raslyadovaniya qilganmiz, Shvets televideniyasida ham chiqqan. Shunda qatnashganman-da o'zi. Va o'sha yerda hujjatlar bilan isbotlanganda korrupsion holatlar. Gulnora Karimova kimga topshiriq berdi? Va uni topshirig'idan keyin shvedlar o'rtada turgan Takiland firmasiga qancha million dollar pul o'tkazdi. Hamma hujjatlar bilan, qog'ozlar bilan isbotlanganda Gulnora Karimovani korrupsion holati. Endi lekin hozir mana ozodlikda ham tergov qilganini men ko'rdim. O'sha Otabek Umarovni o'sha bo'yicha qilishdi-yu. O'shanda Otabek Umarov o'shanda ular ma'lumot beryapti-da, bu korrupsion holatni isbotlagan joyi yo'q. Ular aytyapti, mana bu yerda bu kontroler, bu nazorat qilgan firmaga ketdi, bular mana zavod, fabrikada bunday bo'ldi, bunday bo'ldi deb aytib beryapti. Lekin buni o'zi haligi hujjatlar bilan isbotlab, bu korrupsion holat, manfaatlar to'qnashuvi haqida gap bo'lishi mumkin, lekin korrupsiya isbotlangan holat sifatida buni ko'rsatib berish olmadi lekin. Men yo'q, shunda qarangda 20 ta firma tashkil qilingan. Firmalarda hamma nomlari keltirildi. Keltirilgan. Yo'q, o'sha bank degan konflikt interest degan holat bor. Nima bu yerda? Lekin korrupsiya degan holat bo'yicha hujjatlar keltirilmagan deyman-da. Yani endi qarang, o'sha doklad chiqdi, ozorlikda videolar chiqdi, O'zbekiston hukumatiga jo'natilgan. U yoqdan noto'g'ri bo'lsa aytish kerak. Ularda hech qanday javob yo'q. Buni nima qilish kerak? O'sha O'zbekistondan talab qilish kerak. O'sha bosh prokuror jinoiy ish ochish kerak yoki parlament shu narsalar qilish kerak, lekin ular ham yo'q jimdi. Endi jimjit bo'lgandan keyin, bu yoqda faktlar aytilgandan keyin ular jimmi? Demak, hozircha shunga ishonishga majburmiz. Motor bo'lsa ular aytish kerak-ku. Aytyapti. Yo'q, endi faktlar keltirgan deganda men o'sha faktlarni shubha ostiga oldim-da, chunki men o'zim qatnashgan, bilgan bo'yicha, masalan, korrupsion holatlar, pullarni o'tkazishi, hujjatlar bilan undan bunga o'tkazishi haqida gapirilmayapti-da. Shubhali ish bo'lyapti deb manfaat to'qnashuvi haqida gapirildi. Lekin isbotlar mana shunaqa korrupsiya bo'lib, shuncha pul o'tkazdi, buncha berdi degan dokumentalni isbot yo'q edi. Men uni ko'rmadim. Endi mening bilishimcha Abdal o'sha Otabek Umarov ham yo boshqasi ham firmalarga o'sha daromad, yaxshi daromad keltiradigan firmalarga sherikchilik tahlil qilganini eshitdim men. Men ham biroq eshitdim, aytaman-da endi iloji. Bitta turk firmasiga masalan gaz piltani tepalarini ishlab chiqarar ekan, uni shaxsan o'zi bilan gaplashdim. Unga tahlil bo'lgan, ular birlashib ketdimi, birga ish qilishdimi, yo'qmi, boshqa yo'q. Lekin ashu yaxshi daromad keltirgan joylarga kirishga harakat qilyapti-da, u ham qani o'zini puli bilanmi yo nimadir bilan kelib qo'shilishga harakat qilyapti. Bilmadim men uni qanchalik korrupsiya deyish mumkin yoki mumkin emasligini. Ya endi bulardan tashqari boshqa faktlar bor, chunki bu Otabek Umarov nechta bir nechta o'zi chet el eng qimmatbaho mashinalar sotib oldi. Mana Ramzan Qodirov deb bir nimasi u futbolkani 100 ming AQSh dollariga sotib oldi. Ya'ni bunaqangi faktlar ko'p. Hammasini jamlab nima qilsangiz, lekin men Oybek Tursunov bo'yicha aytdim. Kapital bankni o'sha kirib, kapital bankda bor. Ustav kapitali hammasi o'shalar bo'yicha hisoblar nima qildi? O'sha
ularda ma'lumot bo'yicha bevchalarda hisoblab endi tashqi qarz masalasida masalan tashqi qarz katta deyapsizmisiz? Tashqi qarzni men Adillar Osiyo taraqqiyot bankini nimasiga kirdim. Asian Development Bank saytiga kirib O'zbekiston profil O'zbekiston bo'yicha ko'rdim. Jahon bankiga kirdim World Bank Group. O'shanga nima qildim? Keyin Yevropa rivojlanish taraqqiyot banki unga ham kirdim. O'shalar bo'yicha O'zbekistonda nechta loyihalar amalga oshirilgan, qancha kreditlar berilgan, hammasi yozilgan. O'shalar bo'yicha men keyin shu videolar qilib aytdim. Ya'ni o'sha banklarning ma'lumoti asosida. Yo'q, men hali ko'p odam tanqid qilyapti-da, masalan, O'zbekiston qarzni ko'p olyapti, o'zini VVP'siga nisbatan 40%ga yetdimi deb tanqid qilishyapti-da. Endi shu bo'yicha meni fikrimda, masalan, Irlandiyada ham juda qarz ko'p. AQShda ham, Yaponiya bular nihoyatda qarzga botgan. Lekin bular qarz olgan bo'lsa, iqtisod doim o'sgan. O'zbekistonda iqtisod o'smayapti. O'smasi nimadan ko'rinadi? Ikkita narsadan ko'rinadi. Birinchi, o'zbek so'mi nihoyatda qadrsizlanib ketgan. Shuncha yillar iqtisod o'ssa, so'm qadrsizlanmaydi. Ya'ni hozir o'zbek so'mi dunyodagi qadrsiz pullarcha 5-chi o'rinda. Birinchi o'rinda Venesuela, ikkinchi o'rinda Iron, 3-4 Vietnam, Indoneziya, 5-chi O'zbekiston. Ikkinchisi bo'lsa faktlarda, real hayotda qaraganda oziq-ovqat mahsulotlarining narxi tinmay oshyapti. Masalan, go'sht narxini olsangiz, 2 barobarcha oshgan shu 5 yil davomida. Nonning narxi bilmadim, oldin 600 so'm, 700 so'm bo'lgan o'sha buxanka non. Hozir 1700 mi, 1800, 3 barobarcha oshgan. Qolgan narsalar ham shunaqa ekan, ko'p oshgan. Kommunal xizmatlar tinmay oshyapti. Jarimalar, soliqlar hammasi oshyapti. Endi ya'ni shuncha endi undan tashqari oltin sotilyapti. 5 yil davomida kamida 25 milliard aqtolda oltin sotildi. Chunki o'tgan yilda o'zida 5.8 milliard oltin sotildi. Endi hozir uning o'rniga o'tgan yil mis ham sotilibdi, mis mahsulotlari 2.5 milliard. Endi shuni 7-8 milliardga yetkazmoqchi mis mahsulotlari. O'zbekistonda kelayotgan daromad bir daryoga o'xshasa, bu daryo hamma yerdagi ekinlarga yetib borib sug'orish kerak-da, ma'lum bir miqdorda. Bu daryo bir jarlikka o'xshab bir tomonga kirib ketib qolyapti-da, suv boshqa joylarga yetib bormayapti. Ya'ni korrupsiya rosa rivojlanib ketibdi O'zbekistonda. Yana shuni aytaman. Endi korrupsiyani boshida prezidentning kuyovlari, qarindoshlari turibdi. Eng katta o'marlar shular. Lekin O'zbekistonda ommaviy axborotlar gapirmayapti. 15 milliard aqd dollarini 5 yilda qo'yib tursin o'rmasa. Qolganlar davlat rahbariga qarashli odamlar tanqid qilinmagan hech qachon. Davlat rahbariga qarashli uning yaqinlari doim svetoy odamlar hisoblangan. Ular nimadir ish qilsa, ular to'g'ri va ular biluvchi hisoblangan. Va ularni tanqid qiladigan kuch yo'q. Muhalifat bo'lishi mumkin edi, lekin muhalifatga izi yo'q. Aytgan narsangiz shu o'rta asrda, xon bo'lgan, hamma xon yaxshi bo'lgan amaldorlar o'shani buzgan. Yo'q, xalqni mentalitetini aytyapti-da. Qarasi saqlanib turibdi. Rossiyada ham, O'zbekistonda ham shunaqa. Ya'ni o'sha irratsional fikrlash. O'sha men mana Mirziyoyevni shu 5 yilligi davrida o'sha natijalari bo'yicha fikrimda eng katta noto'g'ri bo'layotgan ish bu O'zbekistonda demokratlarni yo'qligida, O'zbekistonda siyosiy konkurrensiya yo'qligida deb o'ylayman. Chunki Mirziyoyev hokimiyatga kelganda men aytgan edim, agar Mirziyoyev jiddiy o'zgarishlar qilishni niyat qilsa, chet eldagi chet el jamiyatida demokratik jamiyatda ishlab o'zini ko'rsatgan o'zbeklarni olib kelib ularni ishlashga imkoniyat berish kerak. Bundan chunki hozir O'zbekistonda o'sha Abjalla aka aytgan O'rta Osiyo mentaliteti deb rahbarlar o'tiribdi-da hammasi. Demokratiya degan bilan ular demokrat, o'zi demokrat bo'lmasa, demokratik sharoitda yashagan bo'lmasa
qanday qilib ular O'zbekistonni o'zgartirishi mumkin? O'rta asrdagi deng. O'rta asrdagi odamlar, ha? Demak, O'zbekistonga yangi odamlar kerak va u yangi odamlardan tashqari O'zbekistonga siyosiy muxolifat kerak-da. Siyosiy muxolifat bo'lsa ham ikkita o'rta asrdagi bir-biriga qarshi fikrdagi muxolif guruh paydo bo'lsa ham bu oldinga rivojlanishga olib keladi. Shu Mirziyoyev siyosiy muxolifatga yo'l bermagani eng katta xatosi deb o'ylayman-da hozir. Chunki bu O'zbekistonni bundan ham battar inqirozga olib kiradi. Agar muxolifat bo'lsa, muammolar aytilishni boshlasa, shunda masalan o'sha korrupsiya, katta rahbarlarni o'g'irlik qilishi, shular hammasi yozilishni boshlaydi. Muxolifatda o'zini gazetasi bo'ladi, o'zini a'zolari bo'ladi, joylarda aytib odamlarga tushuntiradigan va o'shinda rivojlanish bo'ladi. Agarda siyosiy muxolifat paydo bo'lmasa, O'zbekistonning kelajagi yo'q-da. Korrupsiya botqog'iga cho'kib ketadi, pullar o'g'irlab ketilaveradi, kimdir chekadan turib gapirsa, u yo'q qilinadi va rasmiy siyosiy muxolifat bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi. Shu katta xatosi deb o'ylaydi. O'sha siz aytgan narsaga yana bitta qo'shimcha qilish kerak. Birinchi siyosiy raqobat, siyosiy muxolifatga yo'l berilish kerak. Keyin iqtisodiy erkinlik, iqtisodiy raqobatga yo'l berilish kerak. Hatto men Pinochetni misol keltiraman. Pinochet davlat tepasiga davlat to'ntarishimdan kelgan. Faqat Mirziyoyev ham davlat to'ntarishiga keldi. Chunki erkin demokratiya saylov bo'lgan yo'q. Konstitutsiyani oyoq osti qilganda davlat to'ntarishiga keldi. Endi o'sha Pinochet 1973 da kelgan bo'lsa, 1988 yilgacha 15 yil davomida iqtisodiy erkinlik berib, iqtisodiy liberalizatsiyani amalga oshirgan. Ya'ni o'sha hamma davlat tashkilotlarini xususiylashtirgan. Keyin o'sha hattoki meditsina, tibbiyot va iqtisoddan tashqari etlarda ham o'sha raqobatni yuzaga keltirgan. Undan keyin u o'sha 1988 da erkin demokratik saylovlar o'tkazgan. Saylovda Pinochet o'zining nomzodini qo'yadi, yutqizadi. Yutqizgandan keyin u bu narsani kutmagan bo'ladi. Endi yonidagi generallar aytadi, mana siz o'zingiz va'da berdingiz, o'zingiz erkin demokratiya saylovi o'tkazdingiz. Endi va'dangizni turing. Ras yutqizdingizmi, keting dedi. Shu bilan ketadi. O'shandan keyin mana hozir chili ham iqtisodiy tomondan erkin, iqtisodiy raqobat bor, ham siyosiy tomondan erkin. Hozir ularda mana shu GDP per capita bor, gross domestic production per capita. Aholi jon boshiga ishlab chiqargan mahsulot va ko'rsatilgan xizmatlar 15 ming AQSh dollari ekan. Rossiyada hozir 11 mingga bormaydi-da. Dunyoning o'rta darajasidan kam. Xitoy, Rossiya, Qozog'iston shu dunyoning o'rta darajasiga yaqinroq. Endi O'zbekistonki u 6 barobarcha orqada qolib ketgan. Endi demoqchimanki, o'sha Pinochetni butun dunyo o'rganadi. Ya'ni u bir tomondan konslagerlar qurgan, saylovlarni to'lg'izib tashlagan nimalarga, siyosiy mahbuslarga qiynoqlar qo'llagan, noinsoniy munosabatlar boshqalar. Lekin bu iqtisodiy erkinlik, iqtisodiy raqobat berib, o'sha nimaga olib chiqqan. Bu o'rtasini shakllantirganda, o'rtasini nima qilib. Endi bizda ham shu ishdan kelish mumkin edi, lekin bizda endi bu darajada endi Pinochetni o'rganish darajasiga, yagona Singapur, Lee Kuan Yew uni o'rganish darajasiga, mana Janubiy Koreya aytgan bir general bo'ladi. O'sha general iqtisodiy erkinlik beradi. Lekin o'sha keyin 1988-mi bilmadim. Bir do'sti o'shani generalni otadi. Sen deydi, taraqqiyotga to'sinlik qilyapsan. Uni xavfsizlik xizmatini boshlig'i o'zi otadi. Prezident ahranasini boshlig'i. Ya'ni demoqchimanki, O'zbekistonda shu darajada fikrlab harakat qilayotgan nimalar yo'q-da. Ya'ni diktatorda atrofida ham yo'q, boshqa nima degan bu. Misol Afrikalarda, boshqa joylarda diktatorda ko'pincha yonidagi nimalar, xavfsizlik kuchlari, armiya, boshqa nimalar odat tashkil. Bizda shu narsalar ham yo'q. Pinochet nima degan bilasizmi, Abjalil? Pinochet.
Men o'zi diktator emasman, faqat bashar ham diktatorga o'xshaydi degan ekan. Bizda 5-sinfda o'qiydigan bolaga agar pul sarf qilib o'qitilganda yaxshilab e'tibor berilib, hozir 10-da bitirgan bo'lar edi kamida. Bular yangi kadrlar bo'lar edi. Bizda ma'rif sohasiga ham yaxshi nima sarf qilinmadi shaklida. Bilmadim-u yana. Mana shu demokratik fikrdagi odamlardan, boshqalardan, siyosiy partiyalarning yordamida topib, ma'rifga ham pisa daromad ashu jinday mablag' sarf qilinsa yaxshi bo'lardi. Chunki yangi odamlar o'z-o'zidan siyosiy partiya paydo bo'lib chiqib qolmaydi. Fikrlari o'zgarmasa iloji yo'q ekan. Mana 30 yildan ortiq Karimovning diktaturasi orqasida kurashdik, boshqa bo'ldik, dabdala bo'ldik. Har xil odamlar jertiva bo'ldi, boshqa bo'ldi, O'zbekistonga juda katta zarar bo'ldi o'z aslida. Endi hozir yangi bu o'z nimani Mirziyoyev yaratgan sistemani hali bir ana bir yo'nalish yo'q. Hokimlar ham kelib olib sökishdi eshitadi, nimaga sökish eshitgandan ba'zi birlari anglamaydi. Qaytadir nimani yetishtirmadi. Qanday ish olib borish kerakligini aniq bilishmaydi. Ideologiya yo'q. Yangi O'zbekistonda yangi O'zbekiston deyilyapti. Yangi O'zbekistonda aniq bir g'oyasi bormi? Yo'q. Pul topish g'oyasi xolos. Xo'p, qanday qilib topish? Qanaqa bir nimaga asos, qanaqa bir milliy ideyaga asoslanish kerak yoki boshqa narsa qilish kerak? Unaqa narsa yo'q-da O'zbekistonda. Faqatgina ukul-bukul bilan bo'lyapti. Bir ertangi kunga o'zi mustaqil ishlayolmaydi. Odamlar sökishga eshitib, ashunga qarab turadi. Sökkan ishi bo'yicha ashu ishni qiladigan bo'lib qolganga o'xshaydi nazarimda. Bordi endi bitta zal mustaqil hokimlar. Lekin u hokimlarni ham ishi olib borish usullari ashu Karimov davridan qolgan usullar. Bir rasman demokratiya emas.